Reyslarimiz посадка jarayonlari tugab, yo'lovchilarimiz avtobusga joylashib olishgan. Hozir qisqa-qisqa savol javob o'tkazamiz. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Petropavlovsk. Petropavlovskga bilet narximiz qanchadan xarid qildingiz? 615 000 so'm. 615 ming. Kassadan oldingizmi yoki kassadan? Kassadan oldim. Oldin ham bu yerdan foydalanganmisiz yoki kimdir tavsiya berdi? Yo'q, shu yerda foydalanganman oldin. Kassadan. Turkiyaga chiqam. O'tgan yil ham borganmi? Borgan. Meni bir yil olib ketgan. Kameraga meni qayerga ketyapsiz? Qo'li gapirasiz. Yo'q, o'zi qayerga ketyapsiz? Ostonaga. Ostonaga bilet narximiz qanchadan xarid qildingiz? 515. 515 ming. Qayerdan oldingiz o'zi? Kassadan. Ishonchli. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Oldin ham avtobuslardan foydalanganmisiz? Nima deysiz? Прикол ga. Qiynalyapsiz. Ro'molcha влажный. Internetdagi Наушник. Qayerga ketyapsiz? Qarag'andaga. Ha, bilet narxlarini qanchadan xarid qildingiz? Bilet narxi 465 000 so'mga xarid qildim. Avtovokzaldan. Avtovokzaldan. Avtovokzalda o'zidan oldim. Tushunarli. Siz hozir Ostona yo'nalishi bo'yicha bu yerni kimdir tavsiya qildimi yoki o'zingiz? Yo'q, shu internetdan, YouTube'dan ko'rdim, taniyman. YouTube'dan ko'rgan ekanlar. Ha. Boshqa joylarda 550 ming, 560 ming degan, sizlarda arzon ekan. Tavsiya qilib qolaman. Rahmat. Oldin ham avtobusdan foydalanganmisiz? Oldinmi foydalangan. O'sha Qozog'iston chegarani o'zidan ketardim. Bitta yaxshi dabdalaydi, yo'lda o'chib qolardi. Keyin bu yerga ikkinchi, uchinchi marta chiqsam, уже arzon и yaxshi, yo'lda o'chib qolmaydi. Bizda chegarada muammo bo'lmaydi. Yo'q. Bemalol ketasiz. O'sha ham chegara bir xil hamma yoqda, vahima qilyapti. Ya, lekin zo'r. Tavsiya qilib qolaman. Avtobus qulayliklari haqida ham qisqacha ma'lumot bering. Ya, zo'r, man cho'zilib kelyapman o'zi. Zo'r. Rahmat, rahmat sizga. Maza qilib 18-24 soat yurasizlar, Ostonagacha, endi man Qarag'anda tushib qolaman. Maza, yotib ketasizlar. Kelinglar. Bekorga bo'lsa ham borib kelaveringlar, zo'r. Dam olib kelasiz. Dam olib kelasizlar. Зато yotib, kasal Uchun rahmat sizga. Bemalol gaplaringiz bo'lsa yana gaplashamiz. Zo'r, kelinglar, omon. Bundan ortiq u платный undan yog'i. Hozir yo бесплатный tugadi lekin. ChatGPTda ham 7 soat ishlatasiz. Bundan yog'i платный so'raydi. Yaxshi e'tiboring. Agarda sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan avtobus reyslarimizdan foydalanishni xohlasangiz, manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni biroq qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting, yangiliklarimiz hali oldinda.